21 million pulim bor, bolasi novvos bo'lganda birinchi tug'ish bir 7 litr suti bor deydi-yu. Ha. Shunaqalar ham telefon qilaversin. Bormi bunaqasi? 1 kilo mol bor. 25 millionga 3 bor, 8 litr suti bor, qornida 2 oylik, 6 3 oylik bolasi bilan ham qilib beraman. Bugun Xudo xolasa boru 1000 dollardan sekinlar qilib beraman. Butun O'zbekiston bo'ylab qilib beraman. Yonadi Ay, bugun yonadi boru. Mollarni boshi bor, oxiri yo'q. Xudo Telefon xohlasa. qilsin, uyga kelsin, ko'yini ko'targandaqa mol qilib beraman. 1000 dollardan boshlanadi. 1000 dollardan 7 litr, 8 litr suti bilan qilib beraman. Javobmi? Gapimga javob. Boshlayveramiz. Bor baraka, boshlayman, ko'rsating. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli Tilla Oz kanali nashrdiy obunachilari, YouTube chorva ishqibozlari, sigir ishqibozlari, hurmatli obunachilar. Hafta kuniga juma, 2025-yil, Xudo xolasa bugungi sanamiz 7 noyabr. Farg'ona viloyati Quva tumani. Quvon Akbar otida Xudo xolasa trendga aylangan arzon sigirlar chiqarib yondirayotgan Doston akamizni xonadonlariga tashrif buyurganmiz. Mini fermalariga, akalar. 5 bosh e'tiborlarga ona bola sigirlarimiz bor. Buqaligi, xonajinligi, sutdori, tig'dorlari, chiroq qilib yurgizib turgizib, narx-navolar haqida videorolik tayyorlab beramiz. Akalar, Xudo xolasa albatta videoni boshida bir donadan laykni bosib, kommentariyada o'z fikrlaringni qo'yib. Qo'limizdan kelgancha мощная, сочная videorolik qilib beramiz. Qayerdan olsalaring ham, YouTube'danmi, xonadondanmi, bozordanmi ko'rib, sinab, любой joydan Xudo xolasa olaverasizlar, xotirjam xonadonlarga chiroq qilib yetkazib beringlar. Gaplarimiz, so'zlarimizda xato kamchiliklar bo'lsa, oldin uzr so'raymiz. Boshladik, O'zbekiston bo'ylab dastlab. Bismillahirrohmanirrohim. Ketdik mana. Ketdi aka. Yondiradi, kuydiradi sanamgina degan joylari. 8 kurak Xudo xolasa boshlanishiga. Ketdi Xudo xolasa. Ikkinchi sigirimiz, akalar, 6 kurak Xudo xolasa. Yoshidan so'raganiga Xudo xolasa qurchag'idan. Ketdi uchinchisi. Bugun video yonadi deyilyapti-yu. Ketdi Xudo xolasa. 8 kurak bunisi ham. To'rtinchisiga navbat, akalar. Shvetda original. Ko'rsanib turishini qarang, janavorni. Sakkizta bunisi ham. Bokini qarang, bokini. To'rttasi to'rt joyda. Tig'dor nima deyapti? Tig'dor. Oltita, yetti, sakkizlari to'lmabdi hali. Bo'yni qarang. Turuvni qarang. Voy, Bu yuvoshligini mashalloh. qarang. Uni qarang. Uni qarang. Uni qarang. Qirq qaytsa, Mol bizniki. Tangadek g'ubori bo'lsa boru, endi Xitoydan qaytarib olmagan nomi. Joni sog' bo'lsin. Стойка ni qarang. Akalar, boshlayveramiz Xudo xolasa, yetalar. Akalar, boshlandi Xudo xolasa. Sakkiz kurakligi. Suvoyidan so'ragan ukalarimiz. Alloh Xudo xolasa hozir novvosga qo'yib qo'ydik. Bugundan hisoblashaveradi. Ha, сразу qo'yildi. Ha, сразу. Ha, o'shancha- anaqa bo'layotgan ekan. Buni yurishi ham boshqacha. Ha, buni qarang, yuvoshligini. Chiqdi. Qurchoqcha, qurchoqcha. Вообще. Nechta sut bor, Doston aka? 7 litrga olsin. 7 litr sut. Ha, 7 litr sutga ko'yini ko'targandaqasini olsin. Voy, молодец. Akalar, 7 ta sutga 8 kurak hozir qo'yilibdi. Сразу buni. Narxini ham aytaymi? Besh bilan. Katta, 13 million. Butun Ha, O'zbekiston. otizga ketdi. 13 million butun O'zbekiston Bugun bo'ylab. aytaman, qisqa va lo'nda film bo'ladi. Hey, yangi tuqqan buzoqcha puli-yu. Ha, bugun xalqim maza qilsin, tillo. Bitta, akalar, ikkinchi sigirimiz Xudo xolasa yoshidan so'raganiga. 6 kurakmidi? Ha. 6 kurak. Suti 8 litr suti bor, 7 litrga xohlaganda qolsin. Xonajin novvos, Bolasi xonajin. Bolasi xonajin, 6 kurak, 7 ta dizim sutini. Ha, yo'q, 8 litr suti bor, 8 tillo. 7 litrga ko'yini ko'targanda qolsin. Gap yo'q. Qora olasidan so'ragan ukalarimiz. Ma, Qaytaringchi, задний ga ham bitta yuruvlarni ko'raylik, aka. Ma. Ha, boklarni ham ol. Ov qarang. To'rov tutay to'rt joyda ekan Ya, bolani hamma hech yog'i zo'r, ketdilari yo'q. Ayol erkak tanlamaydi. Umuman 1 gram g'ubor yo'q. Birinchi sinf qizchasi hamma molimiz sog'ilmasa aytaveradi. E, otizga bor. Sakkizta sutga, akalar, olti kurak, bola xonajin. Hech Narxi ketdilar bir? yo'q. Bo'ladigan qilib. 2000 dollar. 2000 dollar. Ha, Kami bor. 24 million. Kami bor. 24 million kami. Ha. Доставка lari O'zbekiston. O'zbekiston bo'ylab. Ketdik, aka. Davom etaveramiz. Мощный, сочный video qilib beramiz sizlarga. Qisqa lo'nda konkret. Bolani qarang, мощный ekan. Qora shahzodasidan bolasi qurchog'idan so'ragan ukalarimiz bormidi? Ko'kla, ha, qiziga Xudo xolasi o'yinchoq qilib beraveradi. Kuklacha, supermarketdasiz. 14 litr sut, 12 litrga ko'yini ko'targandaqasini bor. E, joni sog'. Tishlari 8 kurak. Tishlari 8 ta. Xonajin 14 ta sut, 12 ta sinab olishsin. Xohlagandaqasini. Bo'y 1.30. Janavorni qarang. Uzun narsa ekan lekin. Orqa ketlari baland. Aka, sog'lishlari qalay? E, xullas, hamma molim aytyapman, birinchi sinf qizchasi sog'almasa qaytarib beraveradi. Tutoylari ham original ekan. Bolani qarang, kuklachani. O'g'il. Bu qarang, mana. Eng qizig'ini qarang, bu qarang. Dimlanmagan. Bir Dimlangan yo'q mahalgi mollar. Bir mahalgi sutlar. Dimlangan odam xato qiladi deydi. Sababi bitta dimlangandan keyin 2-3 litr kamayadi suti. Iloji boricha dimlamaslikka harakat. Narxini ham kuttirmasdan aytaymi, Tillo? Moshina qiling. Ketdi 32 million bas. Ha, 31 million. 30 million. Bor baraka. Bor baraka, 30 million. 30 million kami bor. 30 million kami. O'zbekiston bo'ylab доставка si bor. Mana sizga, akalar, yaxshi muomalasini qilsangiz, bu akaga qiziq emas. Halollik foydadan ustun degan joylarga. Jonivor, tani jonim, qarang o'ynashini. Shvedda originaldan so'ragan ukalarimiz bormidi? Buqasidan, o'ng qarang. To'g'ridan bolasi buqasidan, yoshidan, xudo xohlasa. Voy jonivor. Yema ichmog'ini so'ragani uyat. Ayayay bo'ladi. 15 litr sut, Tillo. Voy jon. 13 litrga xohlaganda qolsin. Qaymog'ini ko'rdingizmi? Qaymog'i ikkita kattachini, российский chini yosin. Qaymog'i sutidan ko'p bo'lmasa Hali ha, ko'p. biz yoshligimizda qorachoy qilib ichadigan kattachini bo'ladi-yu. Aha. Xuddi ana shunaqa yosin. Sutlari ham мощный ekan, lekin qo'lga tushadi. Hamma yo'g'i zo'r. 1 gramm g'ubor. Bola buqa. Bolasi buqa. Tayyor, mana qarang. Tayyor mana. Bu qarang. Qarang, meni ham bitta qo'lim ko'rsinchi. Mana. Ushang. Gap yo'q. Xohlaganingizda qo'ying. Mana, akalar. Yoshingni qarang, qo'yib yuborsa ham turaveradi. Bola buqa Daladan ham sog'ib asosiysi. ketaveradi. 15 ta sut, 13 taga olinaversin. 13 taga ko'yini ko'targanda qol. Bola ham toza shved, bu qarang. Bolani ham go'zal beribdi lekin. Bola ham zo'r mana. Haqiqiy beribdi. Ichki kettilari yo'q. Aytyapman-ku, bugungi mollar tangadek g'ubor yo'q. Mana. Aka, yangi chorvaga kirganlarga shunaqalarni tavsiya qilaman. Sababi Narxini ham, aka, hozir qo'yib eshitasiz. Nechi pul, aka? 42 million bas. Hop. 41 million ham emas. 40 million ketdi. 40 ham emas deyinchi, bir marta yangi chorvaga. Bo'ldi gap, 39 million. Otangizga qo'y. 39 15 ta sut, akalar, 3-qorin. Bola, xudo xolasa, buqa o'ynab turibdi. Qaymog'i Eng ko'pidan. qizig'i, butun O'zbekiston bo'ylab qilib beramiz. Доставка lar. Ha, 39 millionga bas. Kami bor. Moshina, ha? Ha, telefon qilsan, Akani bo'yiga qiyos olmanglar, akani 1.30 bo'yi. ga olaveradi mol. Akani bo'yi, oho, ho, labi qarang, labi yarmida turibdi. Bizni, aka, aql o'smagan, bo'y o'sib ketib qolgan, tevaga qara. Telefon qilsan, xudo xolasa, zo'r qilib beramiz. Albatta hazil. Turuvdi, qarang, janavorni. Moshinistdan so'ragan ukalarimiz bormi? 39 million, butun O'zbekiston bo'ylab доставка. Xotirjam mana. Orqa, oldi, yon, umuman qiziq emas. Go'zal, aka. Bundan ortig'i nima kerak yana? Bo'lar ekanmi? Ketdi. Yaxshi qaynotib berasiz, aka. Telefon qilsam, muammo bas deyapman. Otangizga qo'y. Ketdik. Davom etamiz, akalar. Bunisi 4-sigirimiz. Telefon qilganda 1 2 3 4 5 deb xohlaganingizni tanlab olaverasiz. Akalar, 1.45 bo'lmasa telefon qilaverasizlar, xudo xohlasa, bo'y bast. Oh. Nima edi bu? Hali Tillo Farhod Saidovni qizmi bu, kiyikmi bu degani bor. Turuvdi, qarang, janavor. Voy, mashalloh. Mana. G'ashi ham kelyapti-yu. Xo'najin bolasi? Xo'najin bolasi. Roziman. Mana. Aytyapman, Farhod Saidov Akalar, qizmi bu, olti kurak. kiyikmi bu? Mana. Стойка ni qarang. Go'zallikni qarang. Turuvdi. Mana. Voy, mashalloh. Mana shu joyiga videoni to'xtatib taxmin qilinglar narxini, mana shuncha aytadi deb. Qani, taxminlaringdan balandmi, arzonmi narxi, ko'ramiz. Mana. Nechta suti bor, Doston aka? Tillo, 14 litr suti bor, 12 litrga ko'yini ko'targanda qolsin. Mana. 14 ta suti bor, 12 taga xohlagancha olishib olaversin. Mana qarang. Haybatidan o'zi ancha munchasi qanaqa qiladi. Tillo, mana. Mana. O'ta yegan takon, yirik narsa ekan. Aytyapman, ash Farhod Saidovni qizmi bu, kiyikmi bu degan ishlar bor. Molmi bu, devmi bu deyaveradi. Mana. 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 Doston aka, O, adashmasam kommentda yozishdi уже, aka. Bo'ldi, kommentda Narxi. yozgan bo'lsa, ketdi. Narxini Narxini yozishdi. baland turibdi. Ko'ryapsizmi, Tillo? Mats yo'qolib qoldi. Narxini ham вообще arzon qilib beraman, Tillo. Nechi pul, aka? Eshitsangiz hayron qoladigan qilib beraymi? 44, 45 ham yo'q. Yo'q, e? Rosmona ham yo'q. 43 ham yo'q. 43 ham yo'q. 43 ham yo'q. Ha. 42 millionga ketdi butun O'zbekiston bo'ylab. 42 ga butun O'zbekiston. Ha, butun O'zbekiston bo'ylab. Mo. Molni. Yomon ekan. Voy, mashalloh. Havas qilish kerak edi. Bunaqasini ko'rganda albatta bor. Akalar. Havas Kim nima desa, mana. Mana. Havas qilgan odam Mana. bo'yga yetadi. Inshaalloh. Bir qadam oldiga tortib bering, nima shu joyga, aka? Baqa bitta. Qani. Hoppa. Voy, bekitib oldi. Go'zal ekan. Hoppa. Mana. Bolanchicha tortib oling. Mana. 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 O'n qarang. Qarovini o'zi qo'rqityapti-yu. Aka, qancha dedingiz? 42 million. 41 deyman shuni. Yo, tillo, unda bo'lmaydi. Bitta nimaga bo'lmaydi? Shunchasi. Yo'q, 42 millionga beraman demayapman. 42 million kami bor deyapman. Kam bor. Kami bor. Yaxshi Eng o'tib qizig'i, berasiz, butun O'zbekiston bo'ylab доставка. Yaxshi o'tib berasiz. Ha, telefon qilsin. Hatyapman-u, mana. Ha. 42 butun O'zbekiston bo'ylab доставка si. Mo. Tillo, bo'yim 190. Qanday turibdi mana? Es, go'zal turibdi. Стойка. Bu molni bor-ku, shunday turgan holatda kelib soqqani qo'qadi. Mo'g'ay. Mo'g'ay. Tillo, mo'g'ay. Voy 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 voy, sharsharayu. Mo'g'ay. E, bo'ldi, ya, aka, yerga solmang. Ketdik. 20 litr suti bor deb yolg'on gapirish kerak. 14 litr suti bor, 12 litrga beraman. Mana mol turibdi. Mana sizga. Ketdik. Sog'ib ko'rsatamiz. Sog'ib ko'rsatamiz. Сразу, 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 сразу yedirib beramiz. Amin. Mana bu qarang. Yedirib, сразу sog'ib ko'rsatamiz. Ha, Doston aka. Nima deyapti, Tillo? Мощный. Og'riq bormi? Bu videodan keyin og'ir ham qolmaydi, xudo xohlasa. Mo'g'ay, mo'g'ay, mo'g'ay. Birinchi, ikkinchi, uchinchi ko'ruvchilar. Shovan qarang. Перчатка da. Akalar, перчатка da. O'zi shunchalik bo'ladi endi. No. Bo'ladimi shunchalik? Конкрет, aka. Tillo, buni haligi mana. Yana kelasiz, yana o'tirasiz, sog'averasiz. Xullas, mana. Xotirjam. Narsa qiladi, Tillo. Ketdik, keyingisiga Ketdik. o'taveramiz. Qoching. Ikkinchisi, xudo xohlasa, шведелло miz, bolasi buqaligi. Chiroq qilib yedirib, buni ham sog'ib ko'rsatamiz e'tiborlar. Qarang, chovani. Nima deyapti, Tillo? Endi sigir bo'lsa, shunaqa bo'lishi kerak, qarang. Nima bo'ling? Aql siz bag'ini baqi o'tmoq. Mana. 1 gram g'ubor yo'q. Oldi, ketdi, yon. Xohlaganda qasob. Nima bo'ling? Вообще. Taqirni qo'yib qo'ysa ham sog'ilaveradi. Yelinlar yumshoqligini qarang. Paxtaga o'xshaydi, Tillo, mo'g'ay. Мощный, aka. Bo'ldi. Конкрет, ketdik. Ag'dan turib, если чё ga baqa ham o'tib ketaveradi. Shunday deng. Ha, On qarang. Ya, молодец. Ayni aqmay. Shashilayotgan bo'lsa, Mana yuvoshligi. Mana. Akalar. Mana. Mana yuvoshliklarni qarang. Yana nima kerak? Tillo? Texnologiya qilib qo'ydi. Texnologiya kerak. Mana shuni ham shunday o'tirib bu tomonni ko'rsatdi. taraf? Mana shu qorani, mana shu ikki tomon Tarafini ham ko'rsatib beraman. Nariyog'i ko'rindi-yu. Iydiraman, iydirishingiz ham shart emas mana. Mana, akalar. Xolasangiz bag'idan, xolasangiz bag'idan. Beraylik aytmoqchi. Gap yo'q. Yedirib ham ko'rsatib beraylik. Bola o'zinikimi, o'ziniki emasmi degan gap so'zlar bo'lmasin yana. Akalar. Mana. Quruq ham sog'ib ko'rsatdik, yedirib ham ko'rsatamiz. Mana, akalar, yedirib ham sog'ayapmiz. Mazza qiladi. Aka, endi bundan ortiq bo'lmasa kerak. Мощный. Tillo, Voy. hali 22 million, 21 million pulim bor, bolasi novvos bo'lganda birinchi tug'ish bir 7 litr suti bor deydi-yu. Ha. Shunaqalar ham telefon qilaversin. Bormi bunaqasi? 1 kilo mol bor. Tashlatmang. Bemalol. Aytdim-ku, boshi bori oxiri yo'q. Bo'g'ozdan ham arzon. Nima bo'laveradi? E, 25 millionga 3 bosh 8 litr suti bor, qornida 2 oylik, 6 3 oylik bolasi bilan ham qilib beraman. Bo'lar ekan. Ketdi, to'rtinchisi. Akalar. Buni ham yediramiz, ko'rsatamiz buni. To'rtinchisi, akalar, olti kurak. Ro'zg'or bobidan so'raganlar bormi? Chovani qarang. Tashib tutaylik. Qani uchinchi, to'rtinchilar, aka? Tillo ekan. Gap yo'q.